783. madde var eken, şu joyda cismani şahs bilen yuridik şahs ajratilmagan. Yuridik şahsını kısap varağı deyiladi, litsivoy şotu deyiladi, ondan yechiliş tertibini ana körüp çıkayapmız. Lekin cismani şahs, o agar aliment tolidigen bolsa, biran bir jarima tolidigen bolsa, albatta onu hisobida onu kun keçirişi uchun, non yeyişi uchun malum bir mablağ kaldırıladı. Lekin mana bu tartib bo'yicha uni hamma puli kechib olayapti. U pensioner bo'lishi mumkin, u bemor bo'lishi mumkin, lekin uni kun kechirishi uchun nima uchun mablag' qoldirilmaydi? Bu narsani o'sha shartnomada buni shartnomaga kiritish kerak. Qonunga kiritilishi kerak. O'rinli masala qo'ydingiz, mana muhtoj bo'lgan fuqarolarning pulini teginmaslik, boshqa mana kecha sud ijrosi to'g'risida qonunni ko'rib hatta sud ijrochilar ma'lum bir fuqarolarning daromadlariga ana qila olmas ekan. Ha, unga ham dajman. Shuni analogiya banklarga o'tkazish uchun kecha mana shu o'rganib o'tirdim-da. Bor ekan, boshqa mamlakatda bor ekan. To'g'ri, juda uni ana unmesin, ana zamichani buni belgilab qo'ydim. I mana shu taklif beramiz, o'shani ham shu bank tizimiga joriy etish, mana shu insonlar hatto sudan mana qo'li yetmaydigan insonlarga mana shu pullarni kredit qarzlarga undirish yuzasidan bir chegara qo'yish. Qarzni, kreditni kechiktirish masalasida banklar mijozga oldiga nima deydi? Navstrechu bormaydi, eshitmaydi. Chunki endi har xil holat bo'lishi mumkin. Daromadi keskin tushib qolishi mumkin, kasal bo'lib qolishi mumkin, yo boshqa masala bo'lishi mumkin. Endi mijozlarni ko'paytirish, uni ishonchini oqlash masalasida balkim banklar ham ba'zi bir holatlarda o'sha kreditni to'lamoqchi bo'lgan mijozni kechiktirish masalasini ham bir mayli yoppasiga emas, individual tarzda bir balkim nasrichi borar degan masalada o'sha murojaatlar kelyapti.